Şair ve Yultuz. Abduxaliq Uyghur vafatının 70 yıllık münasebeti bilen O't yurti Turpanda yazning tomuz aylarida kunduzi pishiqirim issiqning dastidan yer jahon chidg'usiz issib havo to'limi tinjiq bo'ladi. Jonni qaqshitadigan bundoq kunduzda chip-chip tarlab to'xtamayotgan kishilar o'zini qo'yadigan joy topolmay ilojisiz sop salqin havoliq kechining yetib kelishini taqazzolik bilan kutadi. Kech kirishi bilan tang kishilar yotgan ko'pillarni qo'ltiqlashib o'z uylarining o'g'zisiga chiqib salqin tog' shamolining kelishini kutib yetishadi. Kecha osmoni bakma ochiq bo'lib, olqinchilikmi bulut ko'rinmaydi. Tun qorong'uligida tinimsiz charaqlab turgan sonsiz yulduzlar go'yo bosh ustida esilib turgandek yaqin ko'rinadi. Bara-bara tog'ning salqin shamoli esib, kishilar kechining rohat baxsh havosidan o'z yorallari bilan mungdashqach huzur surishga boshlaydi. 1920-yillarning ana shundoq yoz kechalarining birida qalbi o't otash bo'lib yolqillayotgan bir shoir yulduzliq osmon ostida cho'nqur xiyolga g'arq bo'lgan holda ulug' kichik tinib yotadi. Butkul atrof timtasliqqa cho'mgan tun nisbatan shoirning ko'zlari bepoyon yulduzliq osmonga tikilib tursa-mu, ammo fikr xiyollari xuddi oqar yulduzdek to'xtamay harakatlanib turadi. Uning ko'zlaridan samimiylik va cho'nqur azob to'kilib turadi. Bu ko'zlar go'yo siz uchun ig'ir umidsizlanayotgandek, siz uchun afsuslanayotgandek ko'rinadi. Ammo shoirning bu o'tkir ko'zlaridan chiqayotgan qaysar nurni hammali kishi ko'rolmaydi. U xalqiga ajoyib bir ulug'vor ravishda muomala qiladi. Uning uchun borliqini qurbon qilishga rozi edi. Shoir yashagan davr Jungo va dunyo vaziyatida kaskin o'zgarishlar bo'layotgan davr edi. U vatan osmonini jaholat bulutlari bosgan, xalq nodonlik, nomrodlik, qaloqlik, huquqsizlik, madaniyatsizlik patqiqida ingrayotgan kulpatlik yillarda yashadi. Vatanini, xalqini cheksiz qizg'inlik bilan so'yadigan bu shoir uchun aytganda, butkul dunyoni yangilikqa ko'chish, taraqqiyotga intilish, milliy gullanishni amalga oshirish chuqan sadolari qoplaganda, barcha alla o'zlarining kelajagi ustida ta'xirsizlik bilan izlanayotgan ahvolda Osiyoning markazidagi bu qadamiy xalqning hech nimadan xabarsiz holda g'aflat uyqusida xo'rildab uxlashi shoirning qalbini azobdan o'rtadi. Uni ich-ichidan puchiladi va o'kindirdi. Shoir cho'nqur ko'zatish va selishtirish, to'xtovsiz tafakkur qilish orqali oxir o'zini borliq, nodonlik, zaiflik, itoatmanlikning qarshi tarafidagi yagona odamga aylantirdi. Iddiyasi kaskin, xarakteri kuchlik, irodasi mustahkam, ulug'vor orzuga ega bu azamat shoir ayni davrdagi barliq chirigan gavdalar orasidan biroqli qad ko'tarib chiqib, ba ovozi va zardisi bilan halokat uyqusida yotgan qarindoshlariga qarab uyg'on deb xitob qildi. Nodon xalq o'z shoirining ruhiy o'zgarishidagi ulug'liqni faqatli his qilmadi. Vaholanki u bir o't, shundoqli charaslab yongan bir o't edi. Uning yolqinlik xitobi go'yo bug'do cho'qqisidan qo'yib berilgan kuchlik nurdek
ayni yillarning zulmat bosgan osmonini yerib o'tdi. Ammo tapsi tavrimas darajada behudlashib, qalbi ko'rlishib ketgan nodon xalqning bu nurni to'liq ko'ra olishi mumkin emas edi. Haqiqatni chin ma'nosi bilan tonigan shoir iddiyada qarindoshlari intilib boqmagan bir qirg'oqqa yetib kelgan edi. Afsuski uning atrofi butunlay qup-quruq edi. Uningdagi haqiqat uchun o'zini beg'ishlagan qizg'in hissiyot ilojisiz echinishliq sukut ichida tinjib qoldi. Qattiq g'irib singan shoir bepoyon tun osmonida bir-biridan nurona holda charaqlab yenib turgan yorug' yulduzlarga tikilginicha magar shoir g'irib yolg'iz yotur ko'kka qarab, ko'kda yulduzlar yanar, yerda faqat shoir yanar deb azoblik uhsindi. Bu xil azoblanish hissiyoti kallasi o'yg'oq haqiqatni tushungan, vatan xalq g'imida qalbi puchalangan, nodonlikqa, qaloqlikqa qattiq nafratlanadigan, taraqqiyotga haqiqiy insoniy ma'nidagi yangi hayotga cheksiz talpinadigan oliyjanob ruhga ega kishiga xos oliy azob tuyg'usi edi. Herkesmu azmi shoirlarning umidsizligi emas edi. U bir xil falsafiy ma'nidagi azob edi. Ulug'vor bir qalbning chaqnishi edi. Shoir ashu davrdagi qarindoshlariga selishtirganda bu jihatda yegona hisoblanadi. Shuni u boshqalar bilan o'rtaq til topolmadi. O'zining qalbidagi haqiqat yolqinining ushqinini boshqalarning qalbiga tutashtirishga noiloj qoldi. Reallikni o'zgartishning, kishilarning engini o'yg'itishning qiyinligidan faryod chekdi. Chidag'usiz nodonligimizdan qattiq ishchi pushdi. Oqibatning qilchimi xayrlik bo'lmaydiganligini tonib yetib, cho'nqur hasrat chekdi. Qisqasi, shoirning bepoyon osmon bo'shligiga qarab yetib ichidan g'iribsinishi, mushundoq mo'l ma'niga ega g'iribsinish hissiyoti edi. Bundoq alohida ma'niga ega g'iribsinish donishmandlarga xos bo'lgan alohida ma'naviy sifat edi. Bundoq ulug'vor tanholik tuyg'usiga o'z g'imininla qoida bo'ladigan, hayotni kun chiqdi, kun potdi debla o'tkazadigan, atidan kechgacha odatdagi turmush halakchiligi bilan shopashlab yuriydigan kishilarning erishalishi aslo mumkin emas edi. Mushu ma'nidan shoir jo'shqin ruhi, hech qanday milliy e'tiqodi va ijtimoiy qizg'inligi yo'q odamlarga ichidan nafratlanadi. Uning barliq she'rlaridan shoirning o'kinish va azoblanish hissiyotini hamda cho'nqur tafakkurini ro'shan ko'rib olg'ili bo'ladi. Ko'zini g'aflat pardasi to'sib olgan, aqli zaiflashgan, ruhiy sezgurlikini yo'qotgan bechora xalq, odam qandoq yashashi kerak, bugungi reallik nimadan derak beradi, jahon nadin naga ketyotidi, do'st kim, dushman kim degandek negizlik o'y xiyollardan to'limi yiroq, mavjudligiga munosabatlik eng muhim masalalarda butunlay nodon bo'lg'ashqa, o'z shoirining she'rlaridagi yolqinliq da'vatlarga qilch quloq solmadi. Ammo siyosiy qoriniyat jallod shingshisay, vatan osmonida charaqlab chaqnagan bu yorug' yulduzning o'tkir nurini bayqab oldi. U shoir taratgan bu nurning omini millionlagan behud qalblarga bo'sib kiradigan hayotiy kuchga ega ekanligini faraz qilib, zaharlik qilichini qinidan sug'urib 1933-yili 3-oyning 13-kuni 32 yoshlik bu o't yurak shoirni yovuzlik bilan kechiktirmay chepib o'ldirdi.
Aşu paytda shoirning odatda qarindoshlarga oq ko'ngillik yig'ib turadigan qo'y ko'zlaridan dushmanlarga bo'lgan g'azab ushqunlari chaqnadi. Og'zidan yurakni larziga sog'uvchi mardona shuarlar yangradi. Faqat birli xil o'lim mangu halok bo'lganlikni ifodalamaydi. U bo'lsa-mu to'zib ketgan gul, soqib ketgan yulduz, pishqan meva, bix surgan uruq, yerga to'kilgan yoprimoq, sunib ketgan shamshar. Nadon xalq jallod Shinshisayning qonli qilichi ostida jon bergan bu salmoq ham cho'nqur fikrlik yosh shoirni hayron bo'lgan holda bayqashdi. Shoir taratgan nur ularning qalb osmonini asta-asta yoritishga boshladi. Uning she'rlaridagi kuchlik isyonkorlik ruh, yiroqni ko'rar nazar va chaqiriq kuchiga boy fikrlar ularning o'lik suvdek jimjit qalbida yenik tavrinish paydo qilishga boshladi. Necha yuz yillar mobaynida qadoqlashib ketgan bu qalblarni larziga selish uncha oson emas edi albatta. 20-asrning 80-yillariga kelganda bu nurani yulduz o'zini izlash safariga otlangan, o'zlik tuyg'usi uyg'ongan bir avlod yoshlarning qalbida charaqlab yenib, ularni o'ziga maftun qilib oldi. Abduxoliq Uyg'ur degan ism ular eg'izidan tushirmaydigan eng go'zal ism bo'lib qoldi. Xalq uchun yashagan, erkinlik uchun cho'qan sağan, nadonlikdan qutulish uchun faryod ko'targan odamning gapi chiqsa, oldi bilan ularning ko'z oldiga Abduxoliq Uyg'urning siymosi keladigan bo'ldi. Vatan davatiga sezgurlik bilan quloq soladigan, qizg'in hissiyotga, yuksak orzuga ega bu yoshlar odatda boshqa nurg'un masalalarda gap talashib qolsa-mu, biroq ularning zulmat osmonida chaqnagan shoir Abduxoliq Uyg'urga bo'lgan hurmati birdek edi. Mana bugun shoirning vafot bo'lganiga to'p-to'g'ri 70 yil bo'ldi. Shu tapda Putkul Urumchi shahri eg'ir uyqu qo'yniga kirib ketdi. Men ustal chirg'i oldida mukchiyib o'ltirib shoir Abduxoliq Uyg'ur bilan g'oyibona so'zlashmoqdaman. Odatda qat'iylikim bo'shishib, dilig'ulluqim kuchayib qolgan chog'larda, hayotdagi chaqiniliqlar bilan elishib charchagan vaqtimda uning she'rlarini o'qisam, menga jasorat va kurash xushalliqi ato qiladi. Qisqasi, shoir Abduxoliq Uyg'ur qalbimdagi mangulik yo'riq yulduz. 2003-yili 3-oyning 13-kuni tun kechida yezildi.